Ko'pchilik yaxshi biladi. Men abituriyentlar hayoti haqida ko'p yozaman. Hozirgi yoshlarga, abituriyentlarga ayrim oldingi kirish qabul jarayonlari tartibi haqida aytsangiz, ishonmayman. Masalan, u Nukusdan yoki bu yog'i Farg'onadan Toshkentga topshirish uchun minglab kilometr yo'l bosib kelishgan. Hamma majbur bo'lgan kelishga. Hozir esa oddiy onlayn biror joyga borish ham shart emas. Telefoningizda turib bemalol hujjat topshirsangiz bo'ladi. Hozir 5 ta yo'nalish tanlash mumkin. Undan tashqari yana xususiy universitetlar u paytlarda deyarli barmoq bilan sanarli edi. Hozir shu darajada ko'pki, hattoki o'zimga ham ayrim xususiy universitetlardan bilmayman nomerimni qayerdan olishgan, siz talaba bo'ldingiz degan SMS keladi. Sababi hozir universitetlar aksincha abituriyentlarni o'zining orqasidan quvib yuribdi. Umuman olganda bu juda ham yaxshi va hali qilinadigan ishlar ham ko'p. Nimasi yaxshi? Yaxshiligi aytinglar, ta'limsiz qanaqa qilib jamiyatni rivojlantirish mumkin? Muammolarga qanaqa qilib ta'limsiz yechim topishimiz mumkin? Shuning uchun ham ta'limdagi bu kabi ijobiy o'zgarishlar, kichikkina bir ijobiy o'zgarish bo'lsa ham boshim ko'kka yetadigan darajada xursand bo'laman, sababi vatanimiz rivojlanadi shu orqali degan bir umid va ilinj bilan. Ta'limni yuqori darajaga olib chiqish yo'nalishida biz qat'iy huquqiy asoslarni ham yaratishimiz kerak. Bir ajoyib ibora bor. Loqaydlik bu dunyodagi eng kuchli zilzila va bo'rondan ham yomon. Ayniqsa jamiyatdagi jiddiy o'zgarishlarga bir chetda tomoshabin bo'lib turmaslik kerak. Shu sababli ham ta'limga jonkuyar insonlardan biri sifatida ayni kunlarda konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgarishlar muhokamasida befarq bo'lib tura olmayman va siz ham befarq bo'lmang.